xonanda Sardor Mamadaliyev Instagram sahifasida Musaxon Nurmatovning o'g'li Jekaurab loyihasi ishtirokchisi Yusufxon Nurmatovga javob qaytardi. Yusufxon Nurmatov 1.5 yil oldin Jekaurab loyihasida ishtirokchilardan biriga Sardor Mamadaliyevdan million barobar zo'r odamlar borligini, qo'shiq kuylashni biladigan bolaga ushbu xonandaning kumiri bo'lish uyatligini ta'kidlagan. Shundan so'ng Sardor Mamadaliyev Yusufxon Nurmatovning otasi Musaxon Nurmatov bilan ancha yildan beri birga ijod qilishini aytdi. Ular birga ijodni boshlagan payti Yusufxon Nurmatov hali yosh bola bo'lganini ta'kidladi. Xonandaning so'zlariga ko'ra, Musaxon Nurmatov ijod bilan bo'lib, farzand tarbiyasiga vaqt ajrata olmagan. Men haqimdagi fikr bildirgan bolacha ustoz san'atkorimiz Musaxon Nurmatovning farzandi. Musaxon aka bilan ishlab ijod qilib yurganimizda bu bola pampers kiyib yurardi. Mana bugun katta bola bo'lib o'z fikrini bildiryapti. Menimcha ustozimiz ijod bilan bo'lib farzand tarbiyasiga vaqt ajratmagan shekilli. Mayli, shu fikrlar uchun ham Alloh rozi bo'lsin. Mana bu ukaxonimizga faqat omad tilayman. Obbo, tinib-tinchimagan odamlari deydi xonanda.